Postachilik ishlari tugamaydi ey, tugamaydi ey. Ertalabdan turib ishlash biram yoqmaydi ey, вообщем yoqmaydi. Так, вот у нас сегодня рыбак, Мага, сегодня кормили. Ko'tarishingni. Обед ni olib kel, jo'ra, oltma boshimni ye, qotirma boshimni. Bugun bitta yomg'ircha yog'sa bo'laydi ey, yog'sa bo'laydi. Yomg'ir yog'ib, orqasidan qorlar yog'saydi ey, qorlar yog'saydi. Shu uyni tezroq bitirib damni olaydik ey, damni olaydik. Bu uyga ish ko'p, azamat, pulni olaylik ey, zaklab olaylik. Shu yil uyni bitirmasak, yomon bo'ladi ya, yomon bo'ladi. Oylikni bergan.